bugungi dasturimizda sizlarga россiйskiy черный пестраlar haqida gaplashamiz ushbu черный пестраlar galishtindan jichcha jichcha farq qiladi lekin usulliklari juda ham ko'p sanab o'tadigan bo'lsak juda ham ko'p lekin sizlarga asosiylarini aytib o'tamiz Bularda birinchisi bular, bular galishtindan 5 litr sut kam beradi xolos ikkinchi plyuslari esa ular bolani tez berishi bilan ajralib turadi va har qanday iqlimga immunitet kuchliligi uchun moslashuvchanligi judayam zo'r va bo'ylari ham noha mana shunaqangi galishtizinni черный пестрый deyiladi bu o'sha sssr paytida bir ming to'qqiz yuz o'ttiz bir ming to'qqiz yuz qirqinchi yillarda mollarni golland mollar bilan chachishtirilgandan mana shu holatga kelib chiqqan bularni черный пестр deyilishiga sabab qora oq ok, olalari har xil joylarda joylashganligi uchun va bizni mana o'zbekiston iqlimiga moslashganligi uchun bularni aksariyati shoxi mana shuncha mana shuncha bo'ladi lekin shoxsiz variantlari ham bor hozir bularni ichida sizlarga ko'rsatib o'tadigan rossiyadan yetib kelgan birinchi qo'ldan biz hozir andijonni izboskaniga keldik lokatsiyalar tashlab berishadi pasta nomerlarga aloqaga chiqsangiz va shularni hozir birgalikda sizlarga ko'rsatib o'tamiz barchasi birinchisiga bo'g'oz va bularni eslab o'tishingiz kerak bo'lgan narsa besh oylikdan sakkiz oylikkacha eng kattasi yaqin tug'ish bir oydan keyin olgan narxingizga agar mana shu mollaringiz xunojin tug'ib bersa ko'p mollardan olvoz desak aytamiz lekin xunojin tug'ib beradigan bo'lsa sizga kamida ikki million so'm foyda degani chunki bola tug'ildi buni narxi yana ikki million so'mga qo'shilishi mumkin mana buni qarang gavdasini mana shu birinchi tug'ishiga hisoblanadi demak bularda черный пестр ustunligi bularni yana qizillari ham bo'ladi ya'ni красный yani yani, piyostralari shoqlari kaltaligi bilan va sutni yaxshi berishidan va sovuqqa ham issiqqa ham moslashuvchan shuning uchun mana shu красный пестра va черныйт sizlarga taklif etib qolamiz hozirgilari bu yerda yigirma uch bosh yetib keldi va sotuvga e'lon qilinadi pastdagi raqamlarga aloqaga chiqadigan bo'lsalarg qaranglar mana yelinlarni qo'zg'ab qolganda yana bor bo'lsa ikki oyda mana shu tug'adi va shu bilan bemalol mana bularni o'zingizga sigir qilib olsangiz ham yog'lilik darajasi ham juda kuchli va sut berishi chempion bo'lgan o'sha galishtindan ko'ra besh litr kam hisoblaverasiz ya'niki yigirma besh litr zo'r beradi deganingiz o'zbekiston sharoitida yigirma litr bular qo'rqmasdan berishi mumkin bo'ladi va albatta bo'ylarini albatta ko'rib o'ting mana buni qarang katta kattaligini bu yerda hozir yigirma uchtasi agar bular qisir chiqib qolsa ham olib qo'yaverish kerak deb o'ylayman chunki har doim ham kelmaydi mana shu fermaga endi bundan buyog'iga uzluksiz kelar ekan qalaysizlar mana bularni endi shoshilib mana olib qolinglar bori tayini hozir bo'g'ozlari sotuvga e'lon qilingan bularni hozir so'mda xohlasalarg dollarda aytib o'tamiz kimga qaysi biri qulay bo'ladigan bo'lsa dastavka masalalarini hozir egalari bilan gaplashib to'liq informatsiyalar sizlarga beramiz demak narxlarini yigirma besh million so'm deyilyapti chiroyli o'tib beramiz deyishyapti uyog'ini endi kelishilgan holatda albatta bu yerda mana ko'radigan bo'lsangiz bo'ylari katta va kichik holatiga qarab turib va optimlarda ham chiroyli narxda gaplashamiz deyishyapti ikki ming dollar deyishyapti de de o'tib beramiz e, ya'niki uyog'iga telefon qilib kelib agar hammasini olaman deydgan bo'lsangiz boshqacha narx bo'ladi e, yoki ana shunaq <laughs> ko'pchilik ana shunday derdiku uyog'iga o'tib berishadi optim olinadigan bo'lsa narx umuman boshqacha bo'ladi endi donaga men bir dona olaman o'zim mol qilib olaman mana shundan keyin sekin sekin ko'paytiraman va sutini sog'ib mazza qilib oilam bilan ichaman va sutini ham sotib ozgina foyda qilaman deydiganlar bo'lsa mana sizlarga bemalol kelasizlar ko'rasizlar xohlang to'qqol variantidan xohlang mana bunday shoqi bor variantlarida bular juda yam yuvosh bo'ladi va tuyog'i uncha ketib qolavermaydi galishtinga o'xshab tuyog'i uncha ketib qolavermaydi va o'zimizni mollardek bemalol yurishi mumkin bo'ladi endi yani imkon qadar zagonda boqsangiz yana ham zo'r bo'ladi lekin bularni bog'lab ham boqish imkoniyati mavjud bo'ladi yuvoshligi sut ko'p berishi Ha, kaçıp, Ünce -ünce va bolani tez qochib tez berishida immuniteti kuchliligida uncha muncha kasal bo'lmaydi va u yoqdan o'zi karantinda turib mana hop ukollar barcha ukollar veterinar endi bilasizlar rossiyadan kela turganda u narsalarga alohida e'tibor qaratilinadi shuning uchun ayniqsa bo'g'oz mollari skd kelgan maxsus o'sha rossiyani скотa kelgan shuning uchun mollar holati judayam a'lo darajada turibdi bemalol qo'ng'iroq qiling va egalari bilan bog'lanib molni olishingiz mumkin bo'ladi endi u yog'i narx masalasini o'zlari bilan kelishasiz endi akalar qo'rqmasdan bemalol olishlaring mumkin ekan mana hozir dostavkalar masalalarini so'rab oldik siz xohlang rossiyada turibsiz mana shunaqangi molga qiziqasiz telefon qiling agar siz vodiy bo'yicha bo'ladigan bo'lsangiz bitta bo'lsa ham olsangiz bemalol dostavka qilib beramiz deyishyapti hammasini oladigan bo'lsangiz xudo xohlasa четки qilib berishadi dostavкаlarni endi voha va tog'ni uyog'i ya'ni toshkent tomonlardan bo'ladigan bo'lsangiz uyog'ini endi moshina topishga yordam qilamiz deyishyapti va shu tariqa bemalol mollarni olishingiz mumkin bo'ladi qala endi buyog'i xudo xohlasa черный пестра izlaganlar juda judayam ko'p edi va mana sizlar uchun черный пеестраr yetib keldi